каждом хозяйстве, крупном, какое бы оно ни было, два трактора на вспашке. С завтрашнего дня советую. Ассаламу алейкум. Чимген трактор мухлюслар. Мене бугин біз Чимген заводиге келдик. Тракторлар йиғиш жараёнига. Мене бугин бізде 304 ва 400 S модельларимиз йиғиш жараёни кетотди. Хош, ҳақида сизларга озгина қисқа метражли энди видео ролигимиз чиқарамиз. Мене usta usta akamiz yig'otdilar. Assalomu alaykum. Usta aka, hech bo'lmasa sog'lig'ingiz yaxshimi? Ishlarga rivoj, charchamayapsizlarmi? Shu bizga endi ozgina shu traktor haqida ma'lumot berib o'tasiz, shu obunachilar so'ragan ma'lumotlar. Endi masalan, bu necha silindrli? Tashqi bartovmi, ichki bartovmi haqida ozgina ma'lumot berib o'tasiz aka. Bu 4 silindrli. Tashqari bartovoy. Oldi periodik ishlaydi. Tashqari bartovoy deganda, Aha, tashqi bartovoy deganda aytoniyaga. Tashqari bartovoy deganda mana mana narsa. Tashqi bartovoy. Bu orqa tomondan olsangiz ko'rinadi bu yerda. Orqa tarafdan? Aha, bo'ldi, hozir. Orqa tarafdan o'rganimizda tashqi bartovoy ajrab turadi, to'g'rimi? Mana ajrab bo'lib turadi. Mana narsa ikkita tashqi bartovoy deydi. Aha. Ichki bartovoy ichida bo'ladi bu tashqari bartovoy. Aha, tushunarli. Keyin vom ishlatadi bu yerda. Vom bu Bunda aytganda vom faqat anaqaga press podborga ishlamaydi, to'g'rimi? Ishlaydi. Ishlaydi press podborga. Masalan, hozir eshitishim bo'yicha 540 dan 1000 oborot, 1000 oborotgacha, to'g'rimi? Mana mana narsa. Aha. Bu richagimiz. Blokirovka deydi. Blokirovka. Ikkita tomonni qo'shib berishga. Aha. Mana siz ko'rasiz. Aha. Mana panijni pavishni. Panijni pavishni, aha. Mana mana richagimiz bu oldi periodik ishlatishga. Aha. Oldini qo'shishga. Oldini qo'shishga. Aha, tushunarli. Mana ikki tomonlama to'g'rimiz, mana bu gaz. Aha. Mana orqani ko'tarib tushirishga. Yig'mat nomiga. Naveskalar. Naveskalar. Aha, tushunarli. Keyin yana bu 4 silindr, to'g'rimi? 4 silindrli 304 anaqasi. Buni 400 ot kuchi. 400-likligi ham bor, yo'qda. Hozir bu bizda 304 30 ot kuchi, 4 silindrli. To'rala ballon ham tortadi, oldi orqa. Aha, tushunarli. Keyin yana bizga endi 400 modelimizni ham ko'rsatasiz. 400 modelimiz yo'qda. Borsak, u haqida ham ozgina ma'lumot olamiz. Obunachilar uchun. Hozir 304 bilan 400 modelimizning farqi nimada? Shu faqat ot kuchidami? Faqat bunda ot kuchida. Bu ham o'sha tashqi bartovoy. O'sha sistema, bir xil, hammasi bir xil. Faqat ot kuchida razinsa qiladi. Ot kuchida. Boshqa farqi yo'q. Yo'q, o'sha faqat ot kuchida. Tushunarli. 50, 40, 30 degandek ot kuchida razinsa qiladi. Aha. Tushunarli. Keyin yana so'ramoqchi bo'lgan narsam, oldidagi boshqa traktor bu qo'shimcha hali oldi ko'tarilib ketmasligi uchun, to'g'rimi? Toshning og'irligini bostirish uchun mana rulni gidrobochok deydi. Rulniki bu. Rulniki. Tushunarli. Mana obunachilar bu hozir yig'ilayotgan jarayoni. Mana bizda o'sha bu chap tarafimizdagi traktor o'sha polni tayyor holiga keltirilgan. Bu necha modelimiz aka? Bu ham 404 bu. Bu 404 modelimiz mana o'sha yig'ilib bo'lingan jarayon. Mana bu ham ko'rsatib. Nargina yig'ilgan edi bu. Ha, bu o'sha mana o'sha yig'ilgan 100% tayyor. O'sha bemalol obunachilarimiz olib chiqib ketsanglar bo'ladi. Hozir bizda shu yig'ilayotgan traktorimiz faqat hozir shu S model ekan. Bu mana mamlaka yashigida keladi. Mana bu kelishi, masalan Xitoydan kelishi, bizga kelishi shu jarayon bilan keladi. Keyin biz endi ustakalarimiz bunday aytganda yig'ib turib endi ko'rib turibsizlar o'zingizlar yig'ilgan holatini shu jarayonga olib kelib berishadi. Ustaga 30 foiz anaqani 30 ot kuchligi undan tayyor bu. Bu ham xuddi o'sha anaqa. Anaqasi. 30 ot kuchligingiz bu tayyor ekan bu. Yig'ilgan yig'ib bo'lingani tayyor holga keltirilgan. Ko'rib turibsizlar, bular 5 kabina. O'zini anaqasi bor, zonchigi bor. Endi soyaboni deymiz. Soyabonlik bo'ldisi u yig'ilgan jarayon mana. Bemalol kelib ko'rsanglar bo'laveradi. Xo'p, qolgani endi o'zingizlardan izoh. Biz endi bizning qo'limizdan kelgan shu videoga olib sizlarga shu yoritib berishdi. Yoritib berdik.
Biz şu Xitoy bilan ko'chma korxonamiz. Xitoydan kelinadi, o'zimiz mana ustakalarimiz qo'l dard ko'rmasa shunchalik yig'ib tayyorlab berishadi. Aka, sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Salom. Ishlarga omad, charchamanglar. Mana muxlislar, traktorimizni yig'ib bo'lingan jarayoni. Mana bular hozir o'sha xudo xolasa sotuvga tayyor, hammasi klientlarimizni kutyapti. Bunimiz mana hozir yig'ilib bo'lingan 100% tayyor. Endi buni faqat texnik ko'rikdan o'tkazsa bo'ldi. Hozir mana ko'rib turibsizlar, hamma nas kapoti ochilgan holda yog'ini, suvini, ya'ni antifriz hammasini ko'rilib chiqirlardi. Xudo xolasa hozir tashqariga chiqib texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Assalomu alaykum. Qarang. Mana hozir bizda test drive'imiz o'tdi. Endi orqa navesni ishlashlarini ko'rib olamiz. Ibrohimaga bizga shuni tushuntirib berasiz. Masalan, mana orqa naveskana qaysi richak tushdi? Mana hozir vomimiz aylanib turibdi. Vom ishlayapti. Endi bu nima vazifani bajaradi? Sizlarga tushuntirib berasiz bizga. Bo'ldimi? Bular qanaqa qilib ko'tariladi? Endi tekshirib olish jarayoni bo'lsa, bizga ko'rsatib bering shularni ishlash jarayoni. Bu orqali sizni ko'tarish uchun mana bitta ikkita richak bor. Ha, mana bu richaklar. Mana bir ikkita richaklar bor. Aha. Mana bu kichkina richak bu pastdan tepaga ko'tarib turadi. Aha. Mana bu orqadan esnoyni ishlatish uchun bu richak. Mana bu katta richak, yonidagi katta richak edi. Bu ligrovka qilinadi, ko'tarib tushirish, qancha ko'tariladi, yerga qancha botirish. O'sha ligrovka qilish uchun mana bu yonidagi richak. Ha, tushunali. Mana tomoshabinlar, bu kichkina richagimiz, bu bomba aylanish ekan. Oqlama katta richagimiz esa naveskani ko'tarib tushirish. Endi hozir ko'tarilgan holda tushirishda ozgina kichkina bo'ladi. Kichkina bo'lgan holda tushadi. Endi orqadan qachon yuklari og'irligi hisobiga. Mana bu yerda katalitli richagimiz bu bomba ishlashi 540 dan 1000 obrotgacha. Kılavara atıştı. Mana tomoshabinlar ko'rib turganingizdek, traktorimiz hamma 100%
tekshiruvlar o'tdi. Hammasidan mana endi xudo xolasa traktorlar tayyor, o'z egalarini kutmoqda. Shu ekranimiz tagidagi telefon nomerlar bilan aloqaga chiqurasizlar, kelib turib traktorni o'zlaringiz qilib olib ketaverasizlar. Kelasizlar, bemalol olib chiqib ketaverasizlar.